Hammaga xayrli tong. Mana gullarni qaranglar. Men ishga kelib oldim. Bu gullarning sababini bilasizlarmi? Kecha meni o'g'lim rosa meni xafa qildi-da. Kechqurun gul olib kelib, "Oyijon, uzr. Boshqa qaytarilmaydi" dedi. Har bir farzand ota-onasini hech qachon xafa qilmasin. Ertalabki istoriyamni davomi desam ham bo'ladi. Bu mani o'g'lim bor, ikkita bilasizlar, ko'pchilik biladi. Chunki oldimda ham yurishadi, videolarda ham chiqib turishadi. Masalan, o'g'lim 21 yoshda-da, men xo'jayinim bilan gap talashamiz, baribir oilada hamma narsa bo'ladi-yu, lekin bir-birimizni gapimizni ko'tarar ekanmiz-da. Lekin o'g'illarnikini, qizlarnikini ozgina ko'tarish menimcha ota-onaga qiyinroq bo'ladi shekilli. Mana bolalarga aql o'rgatmaymiz, biz bolalarga yaxshi bo'lsin deymiz-ku, lekin bolalar ham, qizlar ham hayotda hamma narsani-chi bunday taryoqada keladi deb o'ylashadi-da, lekin qiyinchiligi borligini shuni bilishmaydi-da. Shuni o'rgatsak, darrov mana bunaqa o'g'irlab ketishadi-da. Shu bilan kecha o'g'lim kelgan, ikkalamiz menga sal aql o'rgatgandek, shunaqa sal qattiqroq gapirib qo'ydi menga. Men aytdim, o'g'lim, men uchun necha yoshga kirsang ham bolasan. Katta bo'lamanmi, kichkina bo'lamanmi, meni ham arazlashga haqqim bor deb o'g'limni ham xafa qilib qo'ydim. U ham meni xafa qildi. Keyin katta buket olib kelib, "Oyijonim, kechiring, boshqa qaytarilmaydi" dedi. Har bir farzandga iltimosim va tavsiyam, hech qachon ota-onalarni xafa qilmanglar. Ota-onaning duosi, ozginagina gapi ham nima deydi, ota-onaning duosi baribir o'tadi-da. Har bir ota-onaga yaxshi farzand, shu farzandlarning rohatini rohatlarda ko'rish nasib aylasin. Har bir o'g'il farzandlarga yaxshi kelinlar toqsin. Ilohim o'zligi topishgan yorligi bilan baxtli, saodatli bo'lishsin. Ota-onani hurmat qilishni ham unutishmasin. Har bir farzandi oddiy kunda ham sovg'a qilishini tilab qolaman.